Lekin musulmon ahli, qaranglar, Qur'on o'zi o'qiydigan kolonkalar kelgan. Mana shu ko'rib turgan qorilaringiz barchasi o'qiydi, azon aytadi, yana namozni ham bemalol o'rgatadi. Albatta, оптом narxlariga kelgan do'stlar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Shu yerda 2, 5, 8, 11, 15 ta, 16, 20 ta qori bemalol o'zi o'qiydi va albatta nimasi ham bor, do'stlar, azon aytadi, namoz o'rgatadi. Пожалуйста, заходите. Yana свет ham bor, har xil mana punkt bor, boshqaradigan hamma narsasi bor. Azizlar, kimga qiziq bo'lsa, albatta WhatsAppimizga yozing, nomerni qoldirib qo'yaman: +7 977 480 51 61 nomerlariga aloqaga chiqing, do'stlar.